Ne sotu idi aka? Bitki yarım. Bitki yarım sotu, 5 xona, 4 sanuzil. Fasad, yer, hamma yo 100% qilib beriladi. Manzil Pabeda, Sitifordan chapga kirilgan mahallada. 5 xona podvoli ham bor. Bu kirishimiz, koridor. O'ng qo'limiz zal. Kottagina. Zalam 1, 2, 3, 4. 6 metrli zal ekan, 6 to'g'ri yaramiz shunaqa. Hop, zal ro'parasi kuxna. Tepada plastik bo'lgan. Akvarium. Hop, chap qo'limizda sanuzel. Betrak vina bo'ladi, tualet bo'ladi. Bit vanna. Xolisilar vanna qo'ysilar bo'ladi, xolisilar dush bo'y. O'ng qo'limiz spani. Spanining ichida eshik bor ekan. Eshigimiz orqa tarafda kichkinagina hovli qoldirgan hovalishki. Spaniyadan chiqishimiz to'g'risida yana bitta spani. Xuddi shunaqa bu yerda ham hovalishga eshik qilingan. Bu yer katilni xona bo'lar ekan. Hali katil kachol qo'yilmadi, tepaga chuq havo. Bu spaniyaning ichida dush bor ekan. Hammom tualet bo'ladi. Bir chalash qolgan ekan. Xudo xolasa bitqizib berishadi. Bu yog'imiz detski. Detskida ham hovalashgan oyna bor. Lekin kim qilgan bo'lsa ham baraka topsin. Aboyi ham did bilan tanlagan, eshigi ham did bilan tanlagan. 100% g'ishib pishgan, g'ishdan qurilgan. Toshmini postidan ravna 4 km. Ravna 4 km. Xolisi bu yerda 4 hovli tushayotgan ekan. Bu eng katta hovliligi mana shu ekan. Qolganini hovlisi kichkina. Kim bo'lsa ham birinchi protaj mana shu bo'ladi inshaalloh. Ha, podvol ham bor aytgancha. Podvolni ko'rsataman. Mana podvolimiz kattagina. Podvol tagida yana nimadir bor ekan bu yerda. Ha, yonks qo'yilgan ekan. Bizani kanalni kuzatib boradiganlar, halol makler. 6 tonnali yonks qo'yilgan. Bu yerda suvni tanqisligining hisobiga haftada 2 marta, 3 marta bo'lar ekan. Suv svetik gazdan. Suvdan shu muammo shu, haftada 3 marta bo'ladi. 6 tonnadan yonks haftama to'laveradi. Bet kanalizatsiya qilingan, o'ra qazilgan. Sal qorong'ida kelib qoldi. Mana mana shu ko'chaning oxiri bo'yapti. O'ng qo'lga 3 hovli tushyapti. Bu hovli ham xudo xolisi bitsa sotiladi, aka. Mana bu bittasi tayyor bo'lgan. U ham tayyor. Mashinasi sal kichikroq variantda. Bu yerda shu kiyu kila atrofi o'xshaydi, anaqasi. Xo'p, buni ham hozir ko'ramiz.